K5 bilan to'yga qizlarni aylantirgani chiqasan. Bir xil motor, bir xil texnologiya, bir xil Koreya, lekin boshqa boshqa xarakter. Kia K5, Hyundai Grandeur bir-biri bilan solishtiramiz. Keskin LED faralar, sport xarakter, GT Line dizayn. Bu mashina shunchaki tinch yurish uchun emas. 25 yoshdan 35 yoshgacha sport, dizayn, tejamkorlik va luxury salonni xohlaganlar uchun ideal tanlov ushbu avtomobil. Barcha komplektatsiyalar bitta salon. Hyundai Grandeur esa boshqa daraja. Bu avtomobil baqirmaydi. Jim, sokin va har bir qadamingizda sizni hurmat qildiradi. Saloni shu darajada qulayki, hatto tirbandlikda ham o'z uyingizdagidek o'zingizni his qilasiz. K5 bilan to'yga qizlarni aylantirgani chiqasan, Hyundai Grandeur bilan esa to'yga aynan hurmatli mehmon bo'lib borasan. Kim qaysi mashinani tanlagan bo'lardi? Kommentda kutamiz. Barchaga rahmat, Alex Motors.